Самарқанд ҷора ҳамин зал як муқаддас даргоҳ, ки ҳамин чегара ба даромдаги вақтат уже баҳри дилат яла мешуд. Чиба ки ҷора ҳамин соҳиша, ошпазаш сар кара музикантоша, соҳиша, худаша устоҳош аст, қиролош мешуд ҷора. Иноя яктиш ин Озодҷон гуфтагиш аст. А ҷораҷон, мусиқия мефаҳмдаго бароида ин инструмент, ҳами чолғу асбобини мефурӯхтаги ҷой да, мефурӯхтаги ҷой доран кас. Дигар ҷой ба нест ин хелин чизо. А коргаш сар кара то тесаш, то сурнаю наю ғиҷҷаку ҳама чизоша ҳаст ҷура, аккордеону аппаратуралари ҳамаси шу кишигада. Ана ҳамин инсон инзан, лекин арзон ҷой ҳам ёфта наметонитон барибир. Харидор шуда кимги ҷой ғиргашта нагардитон. Ин одам бовари одамда. Ин одам бо плюс ҷояшам ҳаст, доставка ишкати, доставка. Тоҷикистон ба мегӯедма, Афғонистон ба мегӯедма, Ӯзбекистона 12та вилояташ ба доставка ишда дурнаш. Хато намекунанд, шумо ба муроҷиат кара. Ҷонатон соғ бошад, акаҷон. Легенда шумо, ака.